larimizga. Darvoqa, men o'tirgan joy o'zimning do'konim. Bundan tashqari tadbirkorlik bilan shug'ullanaman. Bemalol do'konimga tashrif buyurishingiz mumkin. Manzilimiz Jizzax viloyati, Do'stlik tumani. Bozor ichida joylashgan, hududida joylashgan erkaklar kiyim-kechak do'kon. Bemalol tashrif buyuring, hurmatli obunachilar uchun kelishilgan narxda, qimmat bo'lmagan narxda kiyim-kechaklarimizni xarid qilib olishingiz mumkin. Videomizni tomosha qilganingiz uchun rahmat aytib qolaman. Albatta, xudo xolisa, keyingi videolarimizda ko'rishguncha omon bo'linglar. Sotildimi? Ha? Qaytdimi? Sotildimi? 5 puldan. Qursita qursa, qarang-qarang. Qaytdimi? Qaytdimi? Nechidan? 23 yili 96. 23 yildan qaytdi. Sog' bo'ling. Boshliq sotildimi qaytdimi? Yo'q. Sotilmadi, nech bilan qaytdi? 28. Kraskasi bormi? Yo'q. Yili nechchi? 2003. Sog' bo'ling. Aka sotildimi? Sotilmadi, qaytdi. Assalomu alaykum. Qaytdimi, sotildimi? 43 dan qaytdi. Yili 19. 9. Kraska qanaqa? Yurgan qancha? 3 kunlik. Nech puldan qaytdi? 5 mingdan qaytdi. Nech puldan qaytdi? Assalomu alaykum. Nech puldan qaytdi aka? Qaytmadimi? Assalomu alaykum. Nech puldan qaytdi mashina? 8100 ga baraka bo'ldi. 2018. Yurgani qancha? Kraska qanaqa? Toza. Sog' bo'ling. Barakasini bersin. Ha, yangi Cobalt. Adashmasam 4-paysa. 4-paysa nechidan qaytdi aka? Avtokredit. Avtokredit. Yiliga 50 nechchi? 19 yil 20%. 23% boshiga 40%. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Nech puldan qaytdi? 5 mingdan. Yili aka, nech puldan qaytdi? 5 ming. Hurmatli obunachilar, hozir boshini oluvchilar juda ham kam. Jiguli nech puldan qaytdi? Ha, yana Nexia 3 avtomashinasi nech puldan qaytdi aka? Juda ham ko'p vaqt qaytayotgan, juda ham ko'p mashin. Nech puldan qaytdi, baholadi? 90 dan qaytdimi? Yili nechchi? 17. Ha. Hurmatli obunachilar, hozir juda ham kam mashin bozori, ko'p odam chiqadi, lekin oluvchi kam. Ko'rdingiz, mashina juda ham ko'p qaytyapti aka. Yili nechchi? 14. Nechini qaytdi, qanchadan qaytdi? 7.5 deb qo'yaman. 7.5 bozor nech pul qildi? 7200. 7200 dan qaytdi. Yili aytdingiz? Kraska qanaqa? Toza. Sog' bo'ling. Matiz avtomashina aka nech puldan qaytdi? Assalomu alaykum, nech puldan qaytdi? 29 dan qaytdi. Yili nechchi? Yurgani? Kraska qanaqa? Bo'ldingmi atasidan? Sog' bo'ling. Aka, assalomu alaykum. Nech puldan qaytdi? Yili. Nechchi? Ha. Kraska qanaqa? Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Bu hamma oshib qaytganmi deyman. Assalomu alaykum aka. Nech puldan qaytdi aka? Yili 17, 12. Yurgani qancha? Kraskasi? Yo'q. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Qaytdi. Mana Jiguli 07 avtomashinasi aka nech puldan qaytdi? 30 dan. Yili nechchi? 2000. Nech puldan qaytdi? Yili nechchi? O qilamiz. Aka nechidan qaytdi? Nechchi? Yili nechchi? Yurgani? Kraska qanaqa? Toza. Sog' bo'ling. Hozir. Assalomu alaykum aka, nech puldan qaytdi mashina? 5700. Yili nechchi? 2018.
2018 yurgani? Kraska qanaqa? Ichida. Sog' bo'ling. Next avtomashinasi. Assalomu alaykum. Aka nechidan qaytdi mashin? Botindi. Nech pulga? 70 million. Sotilgan ham bor ekan-ku. 70 millionga sotildi. Ishonishim qiyin amak. 60 million. 60 million? 60 million ketdi. Yili nechchi? 15. 15 yurgani? Bizgas. Kraska qanaqa? Toza. Toza? Ana sog' bo'ling. Amak nech puldan qaytdi? Assalomu alaykum. 58 ga bermadi. 58 ga bermadingiz-a? Yili nechchi? 15. Yurgani? 135. Kraska qanaqa? Kraska toza, umuman toza. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum aka, nech puldan qaytdi? 35 yili? 2004 35 dan qaytibdi. Assalomu alaykum. Yili nechchi? 2014. 2014 nech puldan qaytdi? 34 dan qaytibdi. 2014 kraska qanaqa? Toza. Toza. Sog' bo'ling. Aka nech puldan qaytdi? Ha, juda ham ko'p qaytgan. Nech puldan qaytdi? Assalomu alaykum. Ha? Nech puldan? 28. 28 dan yili nechchi? 2005. 2005 kraska? 28 dan qaytdi. Sog' bo'ling. Aka nech puldan qaytdi? Nech pulga ketdi? Yili 7. 7. 2007. 44 million kesibdi. Nech puldan qaytdi? Bu mashinalar ham juda ham ko'p qaytgan, oluvchi juda ham kam. Ha. Assalomu alaykum. Nech pulga qaytdi? Nech bilan qaytdi? 9700 ga bermadingiz. Yili nechchi? 19. 19 yurgani? 12. Kraska qanaqa? Top-toza. Sog' bo'ling. Mana shuncha mashin qaytyapti. Aka nech bilan qaytdi? Avtokredit. Aka nech bilan qaytdi? Sotilmadi. Sotilmadi. Batizatsiya mashinam sotilmagan. Xullas, jest. Oluvchi yo'q. Aka nech puldan qaytdi? 5200 dan qaytdi. Yili nechchi? 15. 15 yurgani? 150 ming. Bu avtomashina ham qaytgan. Bu ham qaytgan. Ayyo, rahmat. Nech puldan qaytdi? Mana qarang. Nech puldan qaytdi? Sotilgan mashinalar bormi? Aka nech puldan qaytdi? Assalomu alaykum. Sotilmadi. Nech puldan qaytdi? 4100. Yili? 2015. 2015, sog' bo'ling. Qayerdan qaytdi? Esda ham qolmadi aka, to'g'risi. Aka, yili nechchi sotildimi, qaytdimi? Yo'q. Qaytdimi? Maqtab o'rdim chiqdi. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Uyga. Ketdik. Bosar bismillah. Qaytdi. Nima bo'ldi, do'st? Nech puldan qaytdi? 36. 36dan qaytdi. Yili nechchi edi? 2002. 2002. Yurgani? 2 kuruk. 2 kuruk. Ha, xudo xolos sotilib ketadi.